Berdik. Именно bu turbina motor metan qo'ysa bo'ladimi, toza ezvordi, azizlar, to'g'risi. Nimaga bo'lmaydi? Mana qo'yilgan-ku. Isbot dalillari bilan. Garantiyasi bilan qilib beramizmi? Varianti 1 yil garantiya. Bir chiroyli qilib. Ana. Ana, chiroyli qilib qo'yib. 2026 QR kodlari bor, hamma narsasi bor, чётко qilib, короче, universal qilib, zo'r qilib beryapmiz. Juda. Aka, dokumentlar nima bo'lyapti? Hammasi shu yerda bo'lyapti aka. Hammasi Hal bo'ladi. bu yoqqa bu yoqqa berib, hammasi shu yerda bitirib beramiz. Gap yo'q. Akamiz dokument bo'yicha ishlar garantiyasi bilan Yevropa gaz nima edi? Hardan bir qadam oldin. Yevrogaz bir qadam oldin. Sizlar bilan. Oho. Bu yog'i nimalarni boshlab qo'ydilaringiz, qormayizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Siroj og'a. Akam, Yiddin akam bilan birga ishlaymiz, necha yillik birga. Qani? So'rayapti ekan Kamolnaga shu 1-2 kunda xudo xohlasa yangi video qilamiz. Ancha kun sal dam bo'lib qoldi, narx navolar O'ziga kelib qoldimi? O'ziga kelib qoldi. Bitta stalni narxi olaylik. Gap yo'q. Bugun ukam mana qo'yaversin. Xudo xohlasa. Gap yo'q. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bu yoqda ishlar avjida-ku. Nimalar bo'lyapti bu yoqda? Ish avjida, xudo xohlasa, biz katta yangilik qildik. Yevropa gaz bilan turibsiz, yana bitta biz ochdik. Nima uchun? Klientlar tiqilib ketyapti. Yana bitta qo'shimcha joy qilyapmiz. Bemalol bo'lishi. Короче, sharoit zo'r, klientlar uchun kutadigan joy, yeb ichar, короче, choyxona, boyxona, keyin установка. Reception, Retsept. Klientlar nima kelish kerak, nima qilib beray. Просто kelib dam olib ketasizlar. Mana kanal joyi cho'milashingizga ruxsat beramiz. Bu yoqda do'stlar kanal. Xullas, maza qiladigan joyi Yevropa gaz nomer 1 deb aytib o'taman. Sirdaryo Guliston shahridamiz. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum. Metan propan o'rnatish bo'yicha nima sir sinoati bo'lsa, mana shu akamizga bog'lanaverasiz, sizlarga eng zo'rini qo'yib beradi. 1 yildan oshib qoldi ishlashyapmiz, hali birontasi noligan yo'q. Hamma rahmat aytib, kelgan sari ko'payib, bitta odam kelib qo'yib ketsa, ikkita uchtasini aytyapti, to'g'rimi? Xuddi shunday. Shu sababdan ko'p klientlaringiz. Xuddi. Judayam Birinchi o'rinda yaxshi. Cobaltni tushuntiraylik. Qani Cobalt legenda Toshkentdan ketdi ekan akamiz. Toshkent akamiz sizni ijtimoiy tarmoqda ko'ribdi. Shu Ulug'bekka boraman, ishonchli original degan, hammasi pul original zapchast qo'yib berdik. Gap yo'q. Do'stlar, har doimgidek eng zo'r qani miyasi. Bu mana miyasi Alex, Polshadan ishlab chiqargan original miya. Именно EMC motorlar uchun tushadigan miya. Original. Итальянский Royal форсунка. Итальянский har doimgidek boyagi plombali. X original. Original do'stlar. Eng fulli. Gap yo'q. Balon 90 talik. Hamma narsa original zapchastlar bilan bunga 5 million so'mga установка qilib beryapmiz. 5 million. Ha, yagondachi onlayn baza shitda ishi bitadigan, texpas almashtirish varianti yana 400 qo'shiladi. Yana 400 qo'shiladi. Klientlar xohishi bino. Xohlasa. Orqasida nimalar bo'lyapti? Yoqda подушка xizmatlari ham bor. Ha, ko'tarib berish. Ha, masalan 90 talik balon bilan akkuratni sifatida qo'yib beradi. Mana akamiz sizni balonni ko'rsatib qo'yay. Bitta ko'rsataylik, yopib tashlabdi, chiroyli qilib. Ana. Ana, chiroyli qilib qo'yib. 2026 QR kodlari bor, hamma narsasi bor, чётко qilib, короче, universal qilib, zo'r qilib beryapmiz. Juda ham yaxshi. Akamiz qochib ketdi, Akam yashinda. Kameradan sal xijolat bo'laman deydi, ko'rsatmang deydi. Gap yo'q. Original qo'yib bo'ldi. Bu yoqda ham Cobaltlar kelgan ekan. Bu Cobalt ham. Брат, keling kamerani orqasida turib bir gapiring, qanday ekan? Bu yoqqa. Yaxshimi? Kelsa bo'ladimi? Zo'rmi? Ishondingizmi? Akamiz o'zi kamerada qo'rqar ekanda. Shunday insonlarga hayron qolaman-da, nimaga? Keyin men 12 Bir yomon joyi bormi deyman-da. Kommentariyada o'z fikrimizni yozib qoldiramiz. Endi ko'pchiligi tushadi ham, qo'rqmasdan. Bir xillar uyaladi. Xuddi shunday. Xo'p, Onix. Toshkent shahrida kelgan. 90 talik balon akkuratni qilib ichkari qilib berdik. Именно bu turbina motor metan qo'ysa bo'ladimi, toza ezvordi, azizlar, to'g'risi. Nimaga bo'lmaydi? Mana qo'yilgan-ku. Isbot dalillari bilan. Garantiyasi bilan qilib beramizmi? Varianti 1 yil garantiya. 1 yil garantiyasi bor. Original zapchastlar bilan. Gap yo'q. Xo'p, xohlasangiz mana propan qo'yiladi. Именно 12 ga turbina motorga metan. Mana do'stlar, 3 talik форсунка lari. Italyaniki X reduktorimiz. Doimgidek originali mana Yamiz ko'rsatib. avansi 32 to'g'ri, именно turbina motorlar uchun moslashgan. Mana qo'shimcha Panda degan narsa. Pandasi, ha? Ha, зажигание surib beradi. Bu именно ular programmasi yo'qda. Panda shu qo'ysangiz, зажигание surib beradi. Bu mashinamizga 6 million so'm установка qilyapti. Hammasi original zapchastlar. 6 millionga bityapti. Ha, Panda mandala. Keng, bo. Assalomu alaykum. Juda ham yaxshi. Do'stlar, Keng endi gapiring. assalomu alaykum. Shuncha akamiz kuzatib keldi. Yaxshimisiz aka? Yaxshi keldingizmi? Toshkentdan kelibsiz, a? Toshkent shahrida. Toshkent shahridan keldik. Mana metan qo'ydik turboga. Turboga qo'ysa bo'ladimi deb ham o'ylandim. Bo'lar ekan. Tortishi ham o'zgarmadi. Ja unaqa benzinda emasku, lekin yaxshi tortish. Yaxshi tortish aka. Sizga устраивать qiladi tortish, normal. Qancha заправка to'ldirdingiz? Hozir заправка 100 mingga bordimi yo'qmi? 98 ming yo 95 ming. 95, ha, 100 ming so'm deylik. Hop, 100 ming so'm. Qancha Заправка. 300 kilometr yuradimi? Xudo xohlasa 300 kilometr yuradi aka. Inshaalloh biz shunaqa qilib beramiz. Akamizga 300 kilometr danliga aka 350 yuradi. Xudo harakat qilamiz. Chiroyli qilib. Kontur qilib akamizni bir aloqa chiqamiz. Balki bir hafta 10 kunga telefon qilaman, bir so'rayman yana. Aka, endi qancha ekonomичный bo'lsa, uncha yaxshida Lekin xalqimizga. Ancha baraka topadi. Ishonib kelganlar uchun, aka, hammasi original. Mana ko'ringlar. Agar mana shu запчасть ni yo Xitoy, yo подделка deyotgan bo'lsa, aka mana shu 6 million 300 olgan bo'lsa, shu pulni qaytarib beradi. Mana shu Yo, gap. shu Aka. pulini emas. Sizga haligi добавка bo'ladi. 12 million ko'ring. qaytarib beradi. Bo'ldi, mana ko'ring, aka, mana shu Mana gapni. videoga aytilyapti. Usti chiqadi, aka, mana ko'ring, mana запчасть lar, aka. Eng fuli oxirgi marta именно turbina o'tish uchun hammasi zo'r. Bundan zo'ri yo'q, короче. Bundan zo'ri yo'q, bu mashina undan zo'ri yo'q. Gap yo'q. Eng fuli. Aka, mana shu videoni saqlanib qo'ying. Yo'q, bo'ldi, aka, ko'rasiz, aka. Mayli, yaxshi kunlarga. Aytdim, bo'ldi, mana bu garanti mana. Xo'p, xudo xolasa gapimizga javob beramiz. Ha. Bu yoqda ham ustakalar Haval. ishlashyapti. Haval mashinamiz. Bu Haval, ha? Ha, bu oddiy MP motor bo'ladi. Original miya. Mana Alex, именно Optima Nanodan eng fuli. Ha, форсунка miz ham итальянский, radiatorimiz ham итальянский, endi mana qo'yilyapti. Hammasi original. Balon qismi keyin aytmoqchi, endi qo'yiladi. Xo'p, do'stlar, ishlar avjida xullas. Balon qismi 61 talik ketadi orqasiga. 61 tushadi. Balon ikki xili bor, akalar. Ko'pchilik Xitoylikni qo'ydiryapti, bizda Belarusda. E'tibor bermang, narxi 500 ming farq qiladi, lekin bizda original. Ko'pchilik aytyapti, nimaga sizlarda bunaqa deydi. Balonni o'zi almashtirib qo'ysachi. 500 ming разница qiladi. Aka, Ha, balon не то qo'ysa balon o'sha. Не то qo'ysa, biz eng fullni qo'yamiz deb aytyapman, garantiya beryapman. Kelingizlar, qo'ydilar, bo'ldi, tamom. Gap yo'q. Sifatli Endi- qilib cho't qilib beramiz. Xalqimizga shuncha ko'rsatib o'tyapmiz, yana boshqa joyga kirib ketsangiz, endi u yoqqa biz javob bermaymiz. Shunchalik mana уверен bo'lib, ishonchli joyini aytyapmiz. Qolgani o'zlaringizdan. Bemalol solishtirib kelsalaringiz ham bo'ladi. Bemalol Uyalib solishtirib qolish yo'q. kelavering. To'g'rimi? Narx-navoda. Narx-navoda, aka, ishoning, ertalab bir 80-90 mashina bor edi, chiqib ketdi. Hali bizni ustalar tez ishlaydi. Men обед da keldimda, shunda ham mana shuncha Shunda ham mashina mashina bor. Aka, mana yerda mana kuzov bo'lgan, kamta qilinyapti. Ha. Mana remont bo'lyapti, shunga hisob qilolmayman. Bu yoqdan to'g'ri tekis qo'yamiz. Ha, стяжка. Bemalol mashina qo'yaverasiz lekin. E, gap yo'q. Xudo xohlasa tez orada. Do'stlar, mana baraka bor joyda mana o'sish bo'ladi-da. Mana shunday sekin-sekin chiroyli qilib qurib, keyin ikki etaj qiladi, keyin uch Xudo etaj xohlasa, qiladi. Sharoit cheka-cheka, короче. Keyin bitta diskoteka joy qiladi, choyxona qiladi narigi betidan. Hammasi cho't qilib beramiz, sifatli o'rnatamiz. Gap yo'q. Именно Kamol obunachilar uchun obuna bo'lib, shu videoga like bosib, komment bir narsalar yozsangiz, yana ham tagida bir chopamiz. Qancha? O'sha joyiga. O'shalar Rozi qilganchada. Ko'rsatsa o'shalarni. O'shalar ko'rsatib, tagida yana 100 ming. Yana chopasiz. Chopaman, Gap aka. yo'q. Do'stlar, shu gapini aytingizlar bo'ldi. Qilib kelingizlar, eng zo'rini qilib berishadi. Ey, Ishlar xudo xohlasa avjida. Taom bo'ladi, единый taom. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Charchamasdan. Aka, dokumentlar nima bo'lyapti? Hammasi shu yerda bo'lyapti, aka. Hammasi. Hal bo'ladi. Bu yoqqa, bu yoqqa qilmaydi, hammasi shu yerda bitirib beramiz. Gap yo'q. Akamiz dokument bo'yicha ishlar garantiyasi bilan Yevropa gaz nima edi? Har bir qadam oldin. Ey, Yevrogaz bir qadam oldin. Sizlar bilan. Xo'p, do'stlar, manzilimizni yana bir tushuntiraman. Bu yog'i Jizzax Vohadan kelishda, Sirdaryo Guliston shahariga qarab kirib kelishda, Qovun bozoridan to'g'ri o'tib kelasiz. Shundoqqina o'ng qo'lda katta qilib Yevropa gazi yozib qo'ygan, kanal yoqadi. O'ylamasdan kelavering, xudo xolasa bizni nomimizdan eng zo'rini qilib beradi. Kamolning o'zidan deyish esdan chiqmasin. Обязательно aytingizlar, shundagina boyagi aytilgan narsalarga amal qilinadi. Ana akalarimiz bo'ldi, ketyaptimi xudo xolasa? Salomat bo'lasiz, bor. Aka, yaxshi yetib olingizlar. Ishonchli, hammasi. Like esdan chiqmasin, bir ko'rib o'zingizni like bosib qo'ying. Bir video tashlab qo'yaman, ishonasiz. Именно shuncha video qildirdim. Hayotdan Videosiga qiziq bo'lib nimaga- qolsa shu likelar bilan Kecha iborat bo'lsa bo'lib qoldi. ko'ramiz. Nima deysiz, amak? Yozib qo'yasiz. Like bu degani Ishonchli-da. поддержка qilyapman, qo'llab-quvvatlayapman Ko'ngil degani. to'qing endi. Siz nima qildingiz? Gaz qo'ydirgan hozir xizmatda akamiz. Ha. Shu yerda xizmatda. Gap yo'q. E, baraka topsin mana shu usta akalarimiz kunni issig'ini issiq, sovug'ini sovuq demay ishlaydi. Shu joyga bitta like bosib qo'yamiz, kelaveramiz.